Imtihonga tayyorlanib keldingizmi? Uzr domla, tayyorlanolmadik. Ey, men pora olmayman ey. Taklifnoma bu. Erga tegamiz. Salla birinchi kurs yo erga tegadi, yo o'qiydi. Bu yoqqa kel. Chegirtki shunday жатыр, qurbaqa kele жатыр. Dadam ko'rmasin. O'qiganing olasan, o'zingdan o'zing baho yo'q bu yer. Dugonangiz qani? Akademiya olib ketdi, eplolmadi. Mana, mana deysiz, ana siz eplabsiz. Darsga tayyormisiz? Yo'q. O'tgan yil to'yda bahona qildingiz. Bu yil nima bahonangiz bu? Men виноват emasman. Bir marta podeshka qiling. O'tgan yil ham shunaqa dedingiz. Bo'lmasa ikkita ekan, domlajon. Uyda nima sasiyapti? Oyog'ingiz sasiyapti. Mani oyog'im sasimasdi-ku. Aka, siz eng yaqin qo'shnimisiz-ku, sizga bitta gap aytsam, dadamga aytmaysizmi? Yo'q, yo'q, aytmayman, aytur. Bu basharangizni aytib qo'yadiganga o'xshayapti. Aytmayman. Ayt, ayt, ayt. Men kechqurun tiyib qo'yapman. Ha, Mana bugun imtihon. Hozir, hozir boryapman. Yo'q, bugun imtihon bir tiyin olmadim mana. O nimasi bular bir tiyin ilmasdan o'tib ketdi. Ko'ryapsiz, injiqlik qilyapti. Iltimos, uyga tashlab keling. Oxirgi marta vrchat qilib Yig'la. Jonga tegdi bular. Domlajon, to'yim bo'lyapti. Kun ora yerga tegyaptimi bular? Ha, hech narsa emaski, yo'li bor buni. Qassobxonaga borasan, bitta yaxshi qo'chqorda boya Nima yeyapsan? Qo'chqordim moya. Uyda nimadir sasiyapti-da. Allaga diplom diplom yo'q ey. Voy domla, 4 yil o'qib hech narsasiz ketamizmi? Nima ishlatasiz? Erlik bo'ling, farzandlik bo'ling. Oxirgi marta vrchat qiling. Davay imtihondan o'tinglar, tamom. Tayyorlanishga vaqtimiz bo'lmadi-da. Yana nima bilan band bo'llaring? Ana shunday salla homilador bo'lasalar, tekshiruvchi kelsa domlalar kuchanadi. Nima bo'pti, doktor? Oho, sahringiz oshib ketibdi-ku. ham Elyor bo'lmagan, tushundingmi? Assalomu alaykum akalar. Gripp bo'lib qoldim. Ayam uyda yo'q edi. Nima qilsam tezroq tuzalaman? Buni yo'li oson. Короче, turibdi olasan-da, asalga yaxshilab aralashtirib yeysan. Otday bo'lib ketasan. Turpni asalga aralashtirib ichuvdim. Ha, a jigarni ham zo'riqtirib qo'yibsiz-ku. Akalar, umuman ishtaham yo'q. Hech narsa yeyolmayapman. Nima qilsam bo'ladi? Ishtahangni ochishni zo'r bitta yo'li bor. Ko'proq qalampir ye, ishtahang ochiladi. 33 ta qalampir yegandim. Bir yeyishda. Jigarlaringiz titilib ketmabdi hali ham. Anginalar shishib ketgan. Nima bo'ldi? Tomog'im вообще qisib qoldi. Nima dori ichsam bo'ladi? Jonga tegding-da. Zahar zahar kesadi. Marojni yeysan xullas. 19 tagina marojni yegandim. Birdan 20 ta qilmabsiz-da. Juft bo'lardi. Akalar, umuman mazam bo'lmayapti. Nima qilsam bo'ladi? Toza jonga tegding. Bor bitta свеча ol, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Свеча? Buni ishlatdingizmi? Bu mashinani свеча si-ku. Shuni keyin bildim-da. Bosh atrofi soch bo'lur, o'rta yalang'och bo'lur. Yaxshi qiz mabodo enangizga shirincha kuyov kerak emasmi? Voy, kuyov shumi? Men quyosh uzilib yerga tushib qoptim deb. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi. Malika, menga tegsangiz bir etak bolamiz bo'ladi. Qanday bolamiz bo'ladi? Chachingiz yo'q-ku. A, bola bo'lish uchun chach nima keragi bor? Tegmaganing yaxshi bo'ldi. Dugonalaring professor xotinimi deb kulardi. Aka, boshqalarni 50 ming, sizni 150 ming olib qo'yaman. E, nima 150 ming ol ekansiz? A bu sochni olishdan ko'ra bu boshdan soch topib olish qiyin-ku. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi. Aka, soch olishga ko'p vaqt ketayotgan bo'lsa, birato'la najda qilib yuboravering. Ko'ryapsanmi, jo'rani soch uzun bola senga hozir rosa havas qilyapti. Nimaga meni kuchim ko'pligigami? Yo'q, senga o'xshagan kal bo'lganda bu darajada kalta yemagan bo'lardi. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi. Ishlarni yuritib Temiz Nokia'da bir gün uyga boraman opa Tony Yo, jo'ra soch ektirdingmi? E, конечно, qalay chiqibdi? Ye, eski holing zo'r edi. Ko'rsam настроение m ko'tarilardi. E, qanaqasiga? Har safar seni ko'rsam dollarni ko'rganday bo'laydim. Yo'q, e. A, ko'rdingmi, Jo'rajon, tepakalman deb siqilma. Наоборот, sen odamlarga nasrni bag'ishlaysan. Dollar kalla. O'zingiz ehtiyot qiling. Salom, qo'shni, yaxshimisiz? Voy Muxlisa, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Ostonada turmang, yuring ichkariga kiring. Menga soxtalik qilishingizni hojati yo'q. Shu desangiz, bitta narsa so'ramoqchi edim. Ikkalamiz bitta vaqtda kelin bo'lganmizda, bundoq olib qarasa. Sizni eringiz ko'karsa ko'karyapti, manikini bir ikki bo'lmaydi. Shu bitta siri bormi? Bo'lsa ayting menga ham. Latta erimni oldinglarga olar deydi. Muxlisa, buni hech qanaqa siri yo'q. Shunchaki Onasi? Bir biznes boshlamoqchiman. Nima deysan, o'xsharmikan? Boshlang. O'xshaydi adasi. Hali shunaqa boyib ketamiz. Bir yilda 12 marta chet elga olib chiqasiz. Xudo xohlasa. Dada, Au. so'ramoqchi edim. Pichoq bering. Voy o'zimni Abduqodir o'g'lim. Futbolist bo'lasizmi? Ha. Bola, o'zim senga butsi ham olib beraman. Тренировка ngni ham gaplashaman. Hali senda eng zo'r futbolchi chiqadi, xo'p? Adasi, yaxshi borib keling. Men sizga ishonaman. Siz menga keraksiz. Men erimga ishonaman. Siz ham eringizga ishonasizmi? Xullas, Muxlis, bir biznes boshlamoqchiman. Xudo xohlasa yaxshi qoladi. Menga qarang. Siz qanaqa biznes boshlamoqchisiz? Siz hozir boshlasangiz o'xshaydi deb o'ylayapsizmi? O'tirishimizni qarang. Холодильник ni ochib qaraganmisiz o'zi? Hech narsa yo'q uyimizda. Ahvolimizni qarang. O'zi sizga tegib nima ko'rganman? O'xshamaydi hech qaysi qilgan ishingiz. Bebarakasiz biram o'zi bor-u. Boshim qotirasiz. Hadi. Nima? Yana nima deysan? O'zi men bitimga keldilaring. Ey onangni. Muxlis, telefonimni olib chiqib yubor, qolib ketibdi. Sen telefon qilmabding? Sizga kim ham telefon qilardi? Itga kerakmisiz? Mandan boshqa. Bor, ishingni qilgin. Bo'pti jonim, men uyga kiryapman. To'xta. Tong otyapti, kechasi bilan qayerda sang'ib yuruvding? Ko'chada dada. Ichyapsanmi? Yo'q. Chekyapsanmi? Yo'q, yo'q. Qo'shnilar aytdi, o'g'ling oyoq bosishini deb. Qayerda yuribsan, ha? San shunaqa tarbiya berdimmi man? Gapir! Dada, bilib bilmasdan urushavermang-da. Oldin so'rang, nima ish qilyapsan, qayerda yuribsan deb so'rang, keyin Mani qara kuchuk, shular bir narsani bilmasa gapirmaydi. Gap qaytarma otangga. Bo'pti, shularga ishonib yuravering. Gap qaytarma dedim, yuqor. O'g'lim, sal surib. Bilaman, seni xafa qilib qo'ydim. Endi otada o'g'lini o'ylab gapiradi. Sendan kechirim so'ramoqchiman, bolam. Kechirdingmi? Kechirdingmi? Gapir bir og'iz, dada kechirdim deb qo'y, ko'nglim xotirjam bo'lsin. Salomat bo'l. Onang ingirsan, chekkanmisan? Qo'shnilar Ha, yaxshiman, yaxshiman, o'zing ya. Nima? Suyib qo'yapti ekan. Har kuni kechasi shamollab ketganman. Bo'pti, mayli. O'rtog'ing Shahzod bor-ku, har kuni suyib qo'yayotgan ekan. Voy sharmanda. Bu yoqqa kel. Bormayman, aldiysan sen. Men bormayman. Eh. Uf, bormagandim-ku. Uf, dadam bizni o'ldiradi. Eh, sassiq. Eh. Nima sasiyapti desam, san ekansan-da. Bu yoqqa kela siyg'oq. Ay, og'riydi-ku. Davrim mening davronlarning zo'risan.